Dasturimiz davom etadi. Mamlakatimizda hukm surayotgan tinchlik, osoyishtalik, barqaror iqtisodiy rivojlanish, jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi samarali kurash zamirida ichki ishlar organlari xodimlarining ham salmoqli hissasi bor. Jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurash sohasida ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmonida bir qator vazifalar belgilangan. Ulardan kelib chiqib, ichki ishlar organlari faoliyatini zamon talablari asosida tashkil etish maqsadida hududlarda tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. Farmonda ichki ishlar organlari faoliyatini tashkil etishning mutlaqo yangi mexanizmlari belgilab berildi. Endilikda ichki ishlar organlarining tayanch punktlari negizida mahalla huquq tartibot maskanlari bosqichma-bosqich tashkil etildi. Ushbu maskanlar hududdagi jamoat xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklarning oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashishning asosiy quyi bo'g'ini hisoblanadi. Profilaktika inspektorlari umuman profilaktika xizmati sohasini moddiy texnika bazasi bilan mustahkamlash borasida juda katta hozirgi kunda ishlar amalga oshirilyapti. Birinchi navbatda profilaktika inspektorlariga xizmat uylari ajratildi o'zining o'sha hududlarida. Undan keyin ularga arzonlashtirilgan tartibda transport vositalari bilan ta'minlanmoqda. Har bir mahallada profilaktika inspektorlar lavozimlari joriy etildi. Voyaga yetmaganlar va yoshlar o'rtasida jinoyatchilikni oldini olishda voyaga yetmaganlar o'rtasida huquqbuzarlik profilaktikasini tashkil etish bo'yicha inspektor psixologlar lavozimi joriy etildi. Undan tashqari xotin-qizlar bilan ishlovchi xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor lavozimlari kiritildi. Bu albatta o'zining samarasini bermoqda. Tizimni aholiga yanada yaqinlashtirish, jamiyatda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi murosasiz munosabatni shakllantirish, bunda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etishga alohida e'tibor qaratilyapti. Samarqand viloyat Ichki ishlar boshqarmasi vaziyatlar markaziga hozirgi kunda 1000dan ziyod kameralar integratsiya qilingan bo'lib, ikkinchi bosqichimiz iyun oyini oxirigacha Samarqand viloyatining barcha shahar tumanlaridagi aholi gavjum joylari, bozorlar va katta-katta chorrahalari viloyatning kirish joylariga kameralarni o'rnatish va integratsiya qilish plan qilib qo'yilgan va buni oxiriga yetkazib nazoratga olamiz. Profilaktika inspektorlariga masofadan turib murojaat yuborish, shuningdek, profilaktika inspektorlari va sektor rahbarlari faoliyatiga baho berish imkonini beruvchi Smart mahalla axborot dasturi ishlab chiqildi. U Toshkent va Samarqand viloyatlarida ishga tushirildi. Farmonga asosan, Ichki ishlar vazirligi tuzilmasida ham bir qator o'zgarishlar amalga oshirildi. Vazirlik tizimida tezkor qidiruv departamenti, jamoat xavfsizligi departamenti, transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti, ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti tashkil etildi. Jazoni ijro etish bosh boshqarmasi ham Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti etib qayta tashkil etildi. Shuningdek, farmon bilan ichki ishlar organlari tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. 2022 yildan 2025 yilgacha bo'lgan O'zbekiston Respublikasida jamoat xavfsizligini ta'minlash tizimini rivojlantirish strategiyasiga asosan har 5ta mahallada bittadan mahalla huquq tartibot maskanini tashkil etish rejalashtirilgan. Hozirgi kunda bizlar kriminogen vaziyati eng og'ir bo'lgan 32ta mahallada tashkil etdik. Kelgusida bu ishlarimizni davom ettirmoqdamiz. Undan tashqari, profilaktika xizmat xodimlarini avtomatlashtirilgan tarzda e-baholash tizimi joriy etildi. Birinchi chorak bo'yicha ularni xizmatini baholadik. Har yili respublika miqyosida eng yaxshi hududiy ichki ishlar organi boshlig'i, eng yaxshi profilaktika inspektori, eng yaxshi tergovchi, eng yaxshi tezkor xodim nominatsiyalari bo'yicha ko'rik tanlovlar o'tkazilyapti. Bundan tashqari, Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasida 45 nafar xodimlar xizmat olib borishadi. Ularning asosiy vazifasi turistlarning huquq va erkinliklarini himoya qilish hamda ularning xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Xodimlarimiz ingliz, ispan, fransuz kabi dunyoning 10dan ortiq tillarida erkin so'zlasha oladilar. Ular bugun zamonaviy texnika hamda axborot texnologiya vositalari bilan jihozlanishgan. Ahamiyatli jihati shundaki, xodimlarimiz nafaqat sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash, balki ularga zarur hollarda tibbiy yordam ko'rsatish va ular bilan bog'liq har qanday muammolarni o'z vaqtida bartaraf etishga alohida e'tibor qaratishmoqda. Xodimlar o'rtasida 2-aprel kunidan 2-may kuniga qadar vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz konseptual g'oyasi asosida ma'naviyat oyligi o'tkazilmoqda.
Mazkur ma'naviyat oyligi davomida ichki ishlar organlarida zakovat intellektual o'yinlari, zukka kitobxon, namunali oila ko'rik tanlovlari hamda boshqa bir qator ma'naviy va ma'rifiy tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Xulosa qilib aytganda, mamlakatimiz rahbarining farmoni, jamoat tartibi va xavfsizligini mustahkamlash, huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurash samaradorligini takomillashtirish, yangi O'zbekistonni barpo etish jarayonida tinchlik, xotirjamlik, xavfsizlikni ta'minlash, millatlararo totuvlik va ijtimoiy adolatni yo'lga qo'yish, bag'rikenglik, yurtimizda adolatli, demokratik, huquqiy davlat qurish va erkin fuqarolik jamiyatini barpo etishda muhim ahamiyat kasb etadi.